Nogironlik tomon bir qadam. Insult kasalligi. Bu dunyoda hech kim bu kasallikdan butun umrga himoyalanmagan. Insultga uchramaslik uchun nima qilish kerak? Bugun shu haqida gaplashamiz. Insultning ikki xil shakli bor. Birinchi shaklda bosh miyaga qon yaxshi yetib bormagani evaziga miya hujayralari o'lishni boshlasa, ikkinchi shaklda miya qon tomirlari yuqori qon bosimi natijasida yorilib ketadi va miya hujayralariga zarar yetkazadi. Insult kasalligiga chalinmaslik uchun qonning quyuqlik darajasini va qon bosimining doimiy me'yorida bo'lishini nazorat qilib turing. Agarda qon juda quyuqlashib ketadigan bo'lsa, qon tomirlarida tromb hosil bo'lib, miyaga boradigan qon oqimini to'sib qo'yishi va natijada miya hujayralariga qon va kislorod yetib bormasligi natijasida ular zararlanishi mumkin. Ikkinchi holatda qon bosimining doimiy yuqori yurishi miya qon tomirlarida yorilish bo'lib, miya hujayralarini zararlanishiga olib keladi. Eng asosiysi stressga berilmaslikka va doimiy xotirjam bo'lishga harakat qiling. Bu ikki omil ham insultni chaqirish ehtimoli yuqori.